Ассаламу алейкум. Бухаз без постоянно пациентка Амаз. Видите, у нее жирный тип кожи. За то, что она вовремя делает чистку лица, уход постоянно вовремя тазалят турген учун. Бетте да тошмалар ю мана корп турген илардек. Качан без юзимизе тошмалар угля пайда болады. Теримиз йоқ вайлап кетти. Пораларымыз толып кеткенден кейин. Тери нафас алышты. Омей койгенден кейин. Уже тошмага айланады. Bu qiz vaqtida chiskasini qildirib, vaqtida peelinglarni o'qit qilib yurgani uchun har kelganda qilgan peelinglarimiz, qilgan chiskalarimiz yordamida poralari torayib, mana teshikchalari ideal holatga keladi. Bu qizda hozir yuzida 1-2 ta komedonlar bor ekan, har doim so'raysizlar, mana oq jiraviklar deb aytasizlar, har doim buni chiqarishda ilojisi bor. Yangi shunaqa ko'zingizda atrofiga yuzingizda paydo bo'lishni boshladimi, сразу kelsanglar vovrimi olib qo'yishimi ilojisi bor. Bular nimadan kelib chiqadi? O'timiz, o't pufelarimiz to'lishni boshlaganda toshga aylanmaguncha pristup bermaydi, to'liq betga vayvleniya beradi. Bularni oq bo'lib turganda olib qo'yishimiz ilojisi bor. Buni eskirtirib olsanglar, vaqtida oldirmasanglar qonga aylanadi. Bularni tozalab bera olmayman. Shuning uchun ham sizlardan iltimos qilib qolgan bo'lardim. Уже shunaqa holatlar sezilyaptimi, yuzingizlar yog'lashyaptimi, nima qilaman u sharoitda deb o'tiravermasdan kelib, bir tozalatib, uqut qilib ketishlar so'rab qolardim. Hammaga xayrli kun.